assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan zohid yuldoshov bugungi videoyimiz sotiladigan sigar sog'adigan apparatimiz narxlari bo'ladi videoni ham oxirigacha kuzatib boring lak bosib obuna bo'lib qo'yinglar d'stlarngizda so'raymiz bu apparatimiz rossiya rossiyadan olib kelingan endi yaqinda olib kelingan deyildi yangi endi bir marta ikkimata tishlangan rossiyada turib shu ishvoz bo'lib olib kelingan mollarini sog'ish maqsadida endi mollari да ko'p bermagani uchun i buni sotish sotshmoqchi bolyapti endi bu rossiyadan besh yuz dollarga olingan narxi ham ana shu besh yuz dollar kami bor deyilyapti yo'ka tashqari s u besh yuz dollarga olingan deyiladi endi endi oz moz kami bor telefon qilib gaplashaverasizlar mana ishbozlarga telefon qilib gaplashaverasizlar bemalol telefon nomerlari to'qsonlik ikki yuz yigirma uch yigirma bir yetmish kiloolai gaplashaverasizlar manzil namangan viloyati namangan shahar hamza kolsavoy deyilgan shu ma'lumot aytilgan endi bizga telefon qilib gaplashaverasizlar namangan viloyatida mana shu besh yuz dollar baho aytildi ozmos kami ham bor deyildi ozmos kami bo'lsa kerak lekin besh yuz dollarga olingan ekan bu yangi hali deyarli yangi desa ham bo'laverar ekan hozir birikki marta ikki marta ishlangan xolos telefon qilib gaplashinglar mana yo'lda qilib qilibbo'kn ozmas tushib bersa kerak xudo xohlasa tushib beradi gaplashaverasizlarozmos endi sizlarga yo'l kiralarini aytilgani yo'q yo'l kiralar qo'shilmagan endi bilmaymiz beda necha pul ekan bu yo'lqo'shilmasdan <laughs> shu besh yuz dollarga olingan pulini aytildi rossiyskiy bo'lsa ham kerak ularni so'raganimiz yo'q <laughs> telefon qilib gaplashaverasizlar <laughs> sog' bo'linglar salomat bo'linglar bizni qo'llab quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz